Assalomu alaykum, qadrli gruppa do'stlar, TikTok do'stlar, buyurtmachilar. Buyurtmachilarimizdan ko'p savol bo'lyapti. Qanaqa qilib olsak bo'ladi? Boshqa respublikadagilardan O'zbekiston bo'yicha ekspress pochta, YEMU, BTS pochta orqali jo'natib bera olamiz. Butun O'zbekiston bo'yicha. Boshqa respublikalardan, Qirg'izistondan bo'lgan akalarimiz, opalarimiz zakaz qiladigan bo'lsanglar, Andijonga kelib ketuvchi odamlar orqali olsanglar bo'ladi. Zakaz qilasizlar, men tayyorlab qo'yaman, ular kelib pulini berib olib keta oladi. Karishnevi mehmetli paypo mahsini zakaz qilasizmi? Yuqa paypo mahsi zakaz qilasizmi? Har bittasini tayyorlab beraman chiroyli qilib. Shu Andijonga kelib ketuvchi odamlar orqali olsanglar bo'ladi donalikka. Endi ko'p oladiganlarga kargo orqali chiqarib bera olaman. Kargo orqali jo'natsak bo'ladi, lekin bitta ikkitaga kargo unamas ekan Qirg'izistonga. Shuning uchun mana mehli papo mahsini qorasini, karishnevisini ko'rsatdim. Bu mana yuqa papo mahsi mol teridan, haqiqiy mol teridan tikilgani. Bunisi mana echki teridan tikilgan ichi mehli papo mahsimiz. Bunisi echki teridan tikilgan yupqa paypo mahsimiz, mana tesmalarigacha qo'yib tikilgan nasok papkalari qo'yilgan, ichiga xohlaganlarga mex qo'yib beramiz, mana xohlaganlarga nasok papka qo'yib beramiz. O'lchovini telefon orqali, SMS orqali aytsa, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Mana nasok qo'yilganlari bor, piyatga qo'yilganlari, tagiga mex qo'yilgan yupqa paypo mahsulotlar mana tovon qismiga qo'yilgan. I buni bu tag qismiga bu yog'iga qo'yiladi. O'zi ko'rinib turibdi. Ichidan eng xizmat qiladigan joylarga qo'yib, chiroyli qilib qilib beramiz. Buyurtmachilar faqat Qirg'izistondan bo'lgan akalarimiz, opalarimiz, ukalarimiz shu Andijonga kelib ketadigan odamlar orqali olsa bo'ladi. Bizda mana yana uzun mol teridan tikilgan jabralar qo'yilgan paypo mahsulotlarimiz bor mana. Ular mol teridan, hali bitmagan chola holatda. Ular mana balansi echki teridan mana. Ularni ham tayyorlab chiroyli qilib qilib beramiz, xudo xohlasa. Xizmat qiladigan qilib qilib beramiz. Ishonchli qilib qilib beramiz bu mol terisi. E'tiboringlar uchun rahmat. Bemalol buyurtma berib, zakaz berishingiz mumkin. Chiroyli qilib tayyorlab berish, xudo xohlasa, bizning qo'limizda. E'tiboringlar uchun rahmat.